Hello, my dear students. Let me begin our English lesson. Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugungi ingliz tilimiz darsimizni boshlasak. Ushbu darsimiz Lesson Online kanali orqali sizlar uchun taqdim etilmoqda va darsimizni boshlasak. Bugungi mavzuimiz ingliz tilidan ko'rsatish olmoshlari, ya'ni inglizcha aytganda demonstrative pronouns. Xo'p, bugun sizlarga ko'rsatish olmoshlari qaysilar va qaysi so'zlar va ularga ayrim misollar keltirib tushuntirishga harakat qilaman. Bo'lmasam, boshladik. Xo'p, so'zlovchiga yaqinroq bo'lgan narsa, shaxs yoki qiyoslanayotgan narsani ifodalash uchun with olmoshi ishlatiladi va o'zbek tiliga bu, ushbu, shu, mana bu, bunisi deb tarjima qilinadi. Xuddi mana bu suratdagidek. Ko'rib turganingizdek, singular form birlik shaklida, ya'ni birlikda aytilyapti. Oldimizda turgan narsani, ya'ni yon atrofimizda turgan narsani biz qo'limiz bilan ko'rsatib yoki ushlab ko'rsatishimiz mumkin ekan. This, mana this is an apple. Ya'ni bu olmadir deyapti. Agar bu ko'plik bo'ladigan bo'lsa, bunisini o'qiymiz. Uning ko'plik shakli this bo'lib, o'zbek tiliga bular, shular, mana shular, shulari deb tarjima qilinadigan. Va ushbu suratga e'tibor beramiz. Hop, mana plural form ko'plik shaxsda. Hop, these are apples. Ya'ni oldimizda ko'p olmalar turadigan bo'lsa, these deymiz ekan. Bular olmalardir. Demak, biz yon atrofimizda turgan narsani qo'limiz bilan ko'rsatib yoki ushlab ko'rsatadigan bo'lsak, birlikda these, a ko'plikda these deb o'qiladigan. Qani endi bularga misol keltirib ko'ramiz. This is my friend. Tarjimasini o'zingiz ko'ring va yonida turibdi. Mana bu insonni oldida do'stini ko'rsatib aytyapti. This is my friend. Ushbu gapda this olmash bo'lyapti. Bugungi darsimizning asosiy so'zi shu this. Ya'ni oldimizda turgan narsani ko'rsatyapti. Bu mening do'stim, ko'rsatib aytyapti. This. Xo'p, yana bir misol keltiramiz. This man is our teacher. Demak, ushbu gapda esa mana bu kishi, ya'ni bu kishi bizning o'qituvchimiz, ya'ni this degan so'zimiz ko'rsatkich olmoshi bo'lyapti, ko'rsatib aytyapti. Bu kishi bizning ustozimiz, ya'ni o'qituvchimiz deb tushuntirib aytyapti. Xo'p, endi ko'plik shaxsga misol keltiramiz. These are my books. Demak, mana bu bola bular mening kitoblarim deb aytadi. Demak, ko'plik shaxsda these. Demak, bu ingliz tilidagi misolimizda these ko'plik shaxsda kelyapti. Yana bir misol keltiramiz. These are her flowers. Ya'ni bular uning gullaridir. Bu joyda esa xuddi hozirgidek these degan so'zimiz ko'rsatkich olmoshi bo'lib kelyapti. Xo'p, endi agar bizni oldimizdagi turgan narsa emas, balki bizdan yiroqroqda tursa, biz boshqacharoq aytamiz ekan, ya'ni so'zlovchiga uzoqroq bo'lgan narsa, shaxs yoki qiyoslanayotgan narsani ifodalash uchun that olmoshi ishlatiladi va o'zbek tiliga u, o'sha, anavi, ana shu deb tarjima qilinadi. Xuddi mana bu suratdagidek ko'ramiz. Esingizda bo'lsa, birinchi suratimizda mana bu qo'lni oldida olma bor edi. Ya'ni oldida ko'rsatayotganida u this deb aytgan edi. Demak, bizdan yiroqroq, uzoqroq turgan narsani, bizdan uzoqroq turgan narsani, ho, mana bu deb ko'rsatmoqchi bo'lsak, ingliz tilida aytamiz ekan, mana bu joyda misol keltiryapti. That is an apple. Ya'ni ho, ana bu olma yoki o'sha olmadir, ana bu olmadir va hokazo deb tarjima qilsak bo'ladi. Endi agar bizdan yiroqroqda turgan narsalar ko'plik bo'lsa, mana bunga e'tibor beramiz. Uning ko'plik shakli those bo'lib, o'zbek tiliga ular, o'shalar, ana ular deb tarjima qilinadi. Va bu suratga e'tibor beramiz. Plural form, ya'ni ko'plik shaxsda bizdan yuqoriroqda, ya'ni uzoqroqda turgan narsalar ko'plik bo'lsa, those are apples. Mana buni ko'rib turganingizdek, demak, ko'rsatib aytyapti. Uzoqroqda, ho, ana ular olmalardir deb aytyapti.
Endi Zat va Zeusga sizlar uchun bir ikkitadan misol keltiramiz. Zat is not my car. Ya'ni u mening mashinam emas. Bu mashinadan uzoqroqda turibdi, kalitini ko'rsatib aytadi. Bu mening mashinam emas deb birortasiga beryapti. Demak, bu joyda Zat so'zi ko'rsatkich almashi bo'lib kelyapti. Yana bir misol keltiramiz. Bu joyda Zeus, ya'ni ko'plik bo'lib kelyotgan Zeus roses are more beautiful. Ya'ni alavi atir gullar chiroyliroq. So'zlovchi, ya'ni so'zlayotgan inson dan atir gullar uzoqroqda turgan ekan ko'rsatib aytayapti. Alavi atir gullar chiroyliroq. Ya'ni inglizchasida Zeus so'zimiz mana bunday belgilanib tushyapti. Zeus so'zimiz ana ular degan ma'noda kelyapti. Yana bir misol. Zeus cats are mine. Osha mushuklar menikidir. Ya'ni bu mushuklarning egasi ko'rsatib aytayapti, uzoqroqda turgan mushuklarga qarab, osha mushuklar menikidir. Bu joyda ham Zeus so'zi ko'rsatkich almashib bo'lib kelyapti. Xo'p, hurmatli o'quvchilar, bugungi qisqa fursatda tushuntirmoqchi bo'lgan mavzuyimiz shundan iborat edi. Doim Lesson Online kanalda bo'ling. Agar kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang va darsimiz yoqayotgan bo'lsa, albatta like tugmachasini ham bosib, do'stlaringizga ham ulashing. Barchangizga omad.